assalomu alaykum yaxshimisizlar Mana demak yopiq guruhimizdagi darslarni davom qildiramiz 4951 koddagi masalalarni ishlaymiz hammasini 100%. demak 31-dan boshlaymiz har doimgidek 60-gacha hammasini ko'rib chiqamiz demak shartdan 100 tezlik bilan ana birinchi masalamiz o'zi xato masala bilan boshlangan mayli asabni buzmaymiz mana sharqdan 100 kilometr taqsim soat tezlik bilan shamol yesayotgan ekan mana endi qarang mana shu v shamol v shamol teng 100 km taqsim soat keyin tezligi 100 km taqsim soat bo'lgan vertolyot deydi qanday kursni tanlasa aniq shimolga tomon ucha oladi mana qarang shimolga tomon ucha oladi degani bu nima degani natijaviy tezlik vektori shimolga yo'nalishi kerak bu natijaviy tezlik vektori ekan endi nima qilaman mana bu nimani tanlash uchun mana bunga parallel to'g'ri chiziq o'tkazaman mana mana bunday qilib keyin bu yoqdan ham mana shunga parallel to'g'ri chiziq o'tkazaman vertolyot rakusni shunaqa tanlash kerak mana bunaqa qilib mana mana bu vertolyotning tezligini yo'nalishi shunaqa bo'lsa mana mana bu shamolniki va natijaviy tezlik vektori yuqoriga bo'ladi mana v vertolyot bu ham yuz kilometr taqsim soat endi qarang jo'ta bir yoqimsiz joyi bor shamolni tezligi mana bu yerga ko'chirsam bo'ladimi bu ham yuz bo'ladimi ana mana bu perpendikulyar katet ham yuzga teng gipotenuza ham yuzga teng vah bo'lmaydigan narsada shu endi qarang tezligi yuz kilometr taksim soat bo'lgan vertolyot deb qo'yibdida mana shu joyi bu yoqqa qarab tezligi yuz bo'lgan deganida bu agar u shimolga qarab yuz kilometr taqsim soat tezlik bilan ucha olishi kerak desa edi unda masala mana bu yuz kilometr bo'ladi deb tushunardik tushunarlimi bular o'zi bilmadim nimani fikrlagan ana masalani gapini xatosi yuz kilometr taqsim soat tezlik bilan shimolga uchsin deyish kerak edi hozir bu holatda bu umuman mumkin bo'lmagan holat bo'lib keladi bo'lib qoladi chunki man hali shimolga uchish tugul u yoqda tursin buyoqqa qarab tezligimni yuz kilometr taqsim soat qilib tursam joyimda tinch turaman chunki oldimdan yuz kilometr taqsim soat tezlik bilan shamol esib turibdi man rakursimni sal tepaga qaratishim bilan nima bo'ladi orqaga qarab ketib qolaman bu yoqqa qarab tushunarlimi ana ahvol chatoq shuning uchun bizda aytish e kerak edi vertolyot aniq shimolga tomon yuz kilometr taqsim soat tezlik bilan ucha olishi uchun rakursni qanday tezlik rakursni qanday tanlash kerak deyish kerak ya'ni mana shimolga yuz desa ana unda to'g'ri bo'lib ketardi masalanshart shu joyda kamchilik bor ekan demak mayli mana shu burchakni olamiz mana shu burchakni topishim kerak deylik ya'ni meridianga nisbatan burchakni olaman bu mana teng tomonli ya'ni teng tomonli deb man mana e, bu teng yonli bo'lib qoldi a uchburchak teng yonli uchburchak bo'lsa 45 45 dan bo'ladimi burchaklar ana demak shimolga uchish uchun rakursni tanlash kerak bu yoqqa qarab rakurs tanlasa bu yoqqa qarab ketaveradi keyin ana meridianga nisbatan 45 gradus burchakda tanlash kerak bo'ladi shunda ana shunda to'g'ri bo'ladi tushunarlimi savolni kamchiligi ha, demak Xo'p, shimoli sharqiy yo'nalishda meridianga nisbatan mana shimoli sharqiy shimol bu sharq bu shimoli sharqiy yo'nalishda qirq besh gradus burchak ostida bo'lishi kerak edi mana merdianga nisbatan meridian mana bu ekvatorga perpendikulyar bo'lgan chiziq bo'ladi ana yani, keyingisi o'ttiz ikki o'ttiz ikki yozamiz mis plyus ikki ionli aralashma bor ekan eritmada katodda deyapti quv teng uch kulon zaryad o'tganda deyapti de endi 3 kulon zaryad o'tsa nechta gram mis ajraladi deyapti bo'ldi mana Nechta gram mis ajraladi deyapti va misni molyar massasini yani ham berib qo'ygan bizga. bo'ldi muammo yo'q unda endi misni molyar mas o'zi e elektroliz bo'lyapti tushunarli bu ha? Elektroliz uchun Faradayning birinchi qonunini yozamiz bu Faradayning birinchi qonuni ikkinchi qonuni K ka teng 1 taqsim f miu taqsim n to'g'rimi bu yerda n valentligi mana mana shu narsa deb tushunsak ham bo'ladi Demek mana bir taqsim f n, oraya onu Doğru mu taqsim n ko'paygan qu bo'ladi mana konni o'rniga mana buni qo'ysam to'g'rimi ana bo'ldi masalamiz hal f degani faradag doimiy to'qson olti ming besh yuz ko'paygan mimiz oltmish uch yarim ni berib qo'yibdi da. o'n darajasi minus uch kilo taqsim mol bo'ladi ana n mana shu deb tasavvur qilavering ikki ko'paygan qu deganimiz ham uchga teng endi yani buni boya hisoblavdim to'g'risi hisoblaganimdan aci chiqundi 10 usti minus uch gramm chiquvdi mana shu narsani to'g'ri hisoblasangiz nol butun nol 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 to'qson sakkiz kelib qoladi buni yaxlitlab bir desak bo'ladimi mana bu yerga ana yaxlitlab bir deb turib 10 darajasi minus uch kilogram bo'ladi bu va mana bu 10 usti minus uch mana bu o'zi gramm degani to'g'rimi 10 yani, usti minus uch kilogram bu grammga teng mana 10 usti minus uch ko'paygan ko'paygan unisi minus uch gram tamom tushunarlimi keyingisi 33. uchinchi masala mana ketdik davom qilamiz o'zgaruvchan zanjirdagi reaktiv qarshilik mayli qandaydir bir bir narsa deb belgilayveralik k deymizmi farqi yo'q to'rt o'n ekan to'rt o'n xohlagan harfingiz bilan belgilasangiz bo'ladi reaktiv qarshilikni ho'p keyin aktiv qarshiligi r aktiv qarshilik endi besh o'n ekan va tok kuchining effektiv qiymati ya'ni samarador qiymati yoki ta'sir etuvchi qiymati uchta nom bora 2 amper endi yani tokning o'rtacha quvvatini topib bering deyapti o'rtacha quvvati o'sha bizga o'rtacha стабильный qanday quvvat bilan ishlab beryapti degani o'rtacha quvvati samarador qiymati samarador quvvati desak ham bo'ladi tushunarlimi bu o'rtacha quvvat i effektivning kvadrati ko'paygan r bo'ladi reaktiv qarshilikdan quvvat ajralib chiqmaydi buni aytganmiz videolarimizda oldin ham to'g'rimi reaktiv qarshilikdan quvvat ajralib chiqmaydi shuning uchun bu narsa manga umuman kerak emas bu chalg'itish uchun qo'yiladi odatda ko'pchilik mana bu yerga r er plyus x deb turib to'liq quvvatni topib tashlaydi o'zincha reaktiv qarshilikdan ham issiqlik ajraladi deb o'ylaydida bo'lmagan gap bu demak reaktiv qarshilikni ichida aktiv qarshilik bo'lsa ana unda bo'ladi an, lekin hozir bu yerda reaktiv qarshilik degani reaktiv qarshilik ichida aktiv qarshiligi yo'q endi mana effektiv to'rt ko'paygan besh teng yigirma vatt quvvat bilan ishlar ekan o'rtacha bu ham damini olsin ha bir past qaysini ko'ratadim demak o'ttiz to'rtga keldik mana hay ishpay ish deguncha deydiyu yorug'lik nurlarining olmosdan havoga chiqishda to'liq ichi qaytishning chegaraviy burchagi mana yorug'lik nurini mana n teng olmosni sindirish ko'rsatkichi 2.4 ekan 2.4. va olmosdan tashqariga ya'ni havoga chiqayotgan paytdagi to'liq ichi qaytishni chegaraviy burchagi nimaga tengdeb alfa 0 so'raq To'liq ichki qaytish haqida jinday ma'lumot beraman mana sindirish ko'rsatkichi katta bo'lgan muhitdan sindirish ko'rsatkichi kichkina bo'lgan muhitga o'tganda mana n teng ikkiyu to'rtdan n x teng bir bo'lgan muhitga o'tyapti tushunarlii nur o'tayotganda qandaydir burchakka kelgan paytida mana qandaydir burchak ostida alfa nol burchak ostida nur tushganda nur to'la ichka qaytadi deymizda ya'ni chegaraviy ya'ni yuzasi ikkinchi muhitga nur o'tmaydi xullas ikkinchi muhitga nur o'tmaydi ya'ni mana shu ikkita muhitni chegarasida qolib ketadi ana shu to'la ichiqqayishning chegaraviy burchagi undan nurni mana burchakni oshiradigan bo'lsak ko'proq burchakdi oshirib mana bunday tushsa orqaga qaytadi thuna е ikkinchi muhitga nur o'tmaydi o'sha burchakdan katta burchakda o'sha to'la hiag chegaraviy burchagi undan kamroq qilib tushirsak ikkinchi muhitga o'tadi ti bu o'sha narsa biz buni keltirib chiqargandik sinus alfa nol teng bir taqsim n ekanligini chunki mana bu muhit bir bo'lgan payti shunaqa bo'ladida boshqa holatda unaqa bo'lmaydi demak bu ham teng bir taqsim ikki butun to'rt mana bir taqsim ikki bo'lganda o'ttiz gradus bo'lardi to'g'rimi endi boya hisoblagandik kalkulyatorda alfa nol yigirma besh gradus chiqadi tushunarlimi mana bu telefoningizni kalkulyatoriga arc sinus bir taqsim ikki butun to'rt deb yozsangiz burchakni chiqarib beradi o'ttiz besh o'ttiz besh hop nima deyapti o'ttiz besh qiya tekislikning balandligini uzunligiga nisbati ya'ni hashni elga nisbati nol butun o'nda olti ekan ya'ni bu sinus alfa to'g'rimi sinus alfa ho'p nima deyapti davomida bo'lsa deyapti uning fikrini toping ishqalanish koeffitsiyenti mu teng nol butun yigirma besh ekan keltirib chiqarib bersammikan yo to'g'ri formulasini <laughs> yozsammikan <laughs> deydi ho'p mayli keltirib chiqarib bera qolaya mayli demak yozdik <laughs> foydali <laughs> ish koeffitsiyentini topishim kerak foydali koeffitsiyenti nima Foydalanish koeffitsiyenti bajarilgan foydali ishning bajarilgan umumiy ishga nisbati ko'paygan 100%. Foydalanish koeffitsiyenti 100% ga teng bo'lgan biror bir mexanik qurilmami boshqa qurilmami hozirgacha yo'q demak foydalisi nima bo'ladi qiya tekislikda. mana qiya tekisligi mana shu yerga chizaman bo'ladimi mana mestani juda qizg'namanda joy kam qoldi bu nima bu kasal bo'lib qoldi. Bu qoldiu bilmayman hop mana u mana bor ekan ekanue mana demak biror bir yukni mana shu yerdan ko'tarmoqchimiz tepaga mayli bu ham bu yerda tursin mana shunday ko'targanim hash balandlikkacha chiqarganim bu foydalisi to'g'rimi buni ikkita yo'li bor tikka ko'tarsam bo'ladi va mana bu qiya tekislikni ustida sudrab chiqsam bo'ladi Mana tikka ko'targanim bo'ldi. o'sha ko'targanim foydalisi tushunalingmi? Men qanday usul bilan ko'tarmay uni ko'tarsam o'sha hash balandlikka belgilangan balandlikka ana shu ish foydali ish bo'ladi bu nima bo'ladi bu foydali ish m j hash bo'ladi to'g'rimi to'g'rimi to'g'ri ana mj hash bo'ladi endi qarang <laughs> bu yerda mana qiya tekislikda sudragan paytimda f kuch qo'yaman to'g'rimi va qandaydir l uzunlikgacha mana bu h edi l uzunlikgacha sudrab chiqaman Umumiyisi f ko'paygan L bo'lar ekan man ko'paygan yuz foiz endi buni ham yana ham soddalashtiramiz manda yo'qku m n faqat hash taqsim el bormnda f yo'q mj yo'q niam endi mana bu burchak alfa endi bunga buyoqqa qarab ef kuch qo'ysam orqaga qarab mj sinus alfa kuch ta'sir qiladi to'g'rimi mj sinus alfa ya'ni og'likning sinus tashkil etuvchisi va yana orqaga qarab mana sudra boshlashim bilan ishqalanish kuchi ham ta'sir qiladi mana u sirt va tekislik jism orasidagi mu mg kosinus alfa degan demak men mana buni sudrat sudray olishim uchun kamida mana shu ikkita kuchga teng kuch qo'yishim kerak to'g'rimi yig'indisiga mg sinus alfa plyus mg kosinus alfaga teng bo'lgan kuch qo'yishim kerak to'g'rimi ana endi kuchni o'rniga yozaman bu yerga mg h ko'paygan yuz foiz taqsim fni o'rniga mana mana shu ikkalasini yig'indisi qovusdan tashqari chiqarsam bo'ladimi <coughs> <coughs> voy voy voyey mjni qavsdan tashqari chiqarsam sinus alfa sinus alfa plyus miu kosinus alfa keladi to'g'rimi ko'paygan l mana qarang hashni elga nisbati nima edi bizada mana f mana bu l mana mana shu l mana f l dedikku to'g'rimi jismga ta'sir qiluvchi kuchning shu kuch yo'nalishidagi ko'chish masofasiga ko'paytmasi bajarilgan ishni beradi bu umumiy ish bo'ladi bizlarda hozir ar ketdi mana hashni elga nisbatan sinus alfami sinus alfa taqsim sinus alfa plus miu kosinus alfa mana bu yerda ko'paygan yuz foiz ana shu narsa qiya tekislikning foydali sh koeffitsienti ekan bo'ldi mana hashni elga nisbatan sinus alfa bo'ladi hashni elga nisbatan mana bu burchak bilan qarasak endi sinus 0,6 oltiga teng bo'lsa kosinus 0,8 butun o'nda sakkizga teng to'g'rimi mayli yozib uolaman kosinus alfa teng ildiz osti bir minus sinus kvadrat alfa mana shundan hisoblasangiz kosinus alfani topa olasiz bu qolgani <laughs> bizni hisob kitobimiz sinus alfa 0,6 oltiga teng nol butun olti ko'paygan yuz foizimiz bor yuz bo'lingan sinus alfa yana o'sha nol butun olti nol butun olti plus nol butun yigirma beshga teng mana u miu kosinus alfa nol sakkizga teng nol butun yigirma besh ko'paygan nol butun sakkiz ho'p mana u nol butun ikki bo'ladi общий nol sakkiz bo'ladi bu nol butun olti ko'paygan yuz taqsim nol butun sakkizga kelib qolarekan uch taqsim to'rt keladimi shunda yetmish besh foiz chiqar ekan a yetmish besh foiz ana bo'lmasa mana bo'lmasam endi koeffitsiyentna toping deyapti bo'ldi koeffitsiyenta yozsak mana bu yuz foizni yozmaymiz yuz foizni yozmasak yuzga am yuz marta kam chiqadi nol butun yetmish besh chiqadi tamom unaqa yozsa ham bo'ladi bunaqa yozsa ham bo'ladi o'ttiz oltini ishlaymiz shunday o'chirib yuboray hes sekundda deydiku hop mana ko'p vaqt ketmaydi o'chirishga hop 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 ataylab tez o'chadigan qiib qo'ydik deydiku <laughs> yo'g'e ataylab emas endi shunaqa bo'lib qoldi deydi o'ttiz olti induksiyasi ikki milli teslamana induksiyasi ikki milli tesla ekan yani b teng ikki milli tesla hop magnit maydon ablarni beribdi a, a teng ikki b teng uch debdida u nima u metrmi kilometrmi yo'qku b iye sharmandaman mayli endi nimaham derdik a teng ah, ikki b teng uch deb qo'ydi mana b tomonda endi santimetr santimetr deb metr metr deb olib ketaveray mayli katta anovi bo'lsin endi chiqmasa mandan emas ayt deydiku agar ramka b tomon o'rtasida a shtrix o'q atrofida omega teng pi taqsim o'n ikki radian taqsim sekund tiz, burchak tezlik bilan aylantirilsa deyapti de. t teng o'ttiz sekund paytdagi ramkadan o'tadigan magnit oqim okum, dastlabki oqimdan qanchaga farq qiladi deyapti de. o'ttiz sekund paytdagi oqim okum, dastlabki oqimdan qanchaga ya'ni delta fini topish kerak ekan delta fi mana bunaqa turibdi o'zi ramka man. mana. Man birtamağına a, birtamağına man indi, mana shunaqa turibdi ramka bir tomoni a bir tomoni b deb qo'yibdi endi man teskarisini yozibboman mayli endi o'chirib o'tirmayman Xo'p, uni farqi yo'q o'zi. mana shu o'q ok atrofida aylanayotgan ekan sim va induksiya vektori mana shu tekislikka perpendikulyar tushib turdi. dastlab mana qarang dastlab fi bir nimaga teng edi b ko'paygan s yuzaga tushunalimi b ko'paygan s s yuza nimaga teng ikki karra uch olti tushunarlimi oltini mana bu ikki milli teslaga ko'paytirsam o'n ikki o'n ikki milli ve bir bo'ladi to'g'rimi v b deb yozamiz vbr dablyu b deb yozib mayli farqi yo'q bu narsani ho'p demak dastlabki holatda shunga teng ekan s yuza a b ga ko'paytirmasin b mana bunda turibdi Bu endi keyingi holatda o'ttiz sekunddan keyin bu qanday burchak ostida necha gradus burchakka burilgan bo'ladi mana o'shani topib olay endi qarang omega teng pi taqsim o'n ikki mayli fi taqsim t yozaman to'g'ridan to'g'ri doğru. fi taqsim t to'g'rimi ma? fi man burilish burchagini topib olay burilish burchagini topib olay ho'p omega ko'paygan t mana shuni o'ttizga ko'paytiraman o'ttiz pi taqsim o'n ikki oltiga qisqartirsam 5 pi taqsim 2 bo'ladimi bu degani 2.5 butun pi degani to'g'rimi 2.5 butun pi agar bu 2 ikki ga burilgan bo'lsa 2 ikki ga burilganida yana mana shu holatga kelgan bo'ladi mana 2 ikki ga burilgan bo'lsa to'g'rimi 2 ikki ga burilgan bo'lsa ya'ni 360 gradusga burilsa yana avvalgi mana shu holatga qaytib kelgan bo'ladi va endi yarim pi ya'ni yarim pi degani nima degani 90 gradus bu biz mana boshida mana shunaqa turgan bo'lsa o'ttiz sekunddan keyin mana bunaqa turibdi boshida mana bunaqa turidi mana simli ramka induksiya vektorikaft mana bu simli ramkaga tik tushib turidi endi bunaqa turdi hech qanday yuzani kesib o'tmayapti ikkinchi holatda nima bo'ladi magnit oqim f ikki teng nol bo'ladi chunki hech qanday yuzani kesib o'tmayapti mana bunaqa bo'lib qoldi ramka tik tushib turibdi mana induksiya chiziqlari demak delta fi nimaga teng bo'ladi delta fi ana shu ikkalasining ayirmasi bo'ladi qanchaga farq qiladi deyapti demak delta fi teng ana ayirsak 12 dan 0 ni 12 milli chiqadi demak ana u 2 3 deb yozibdi-ku. tomonlarini o'sha metr ekanda shu metr tushunarlimi metr bo'lmasa bo'lmaydi bu birligini yozmay ketdi, mayli 37 qo'shilamiz yaxshi tozalangan yarm hqo'shilmasiz ekan man ham o'ylayapman nima bu qo'shilamiz deb boshlab mayli o'ttiz yetti qo'shilmasiz deyapti ya'ni toza yarim o'tkazgich bo'lyaptida tozalangan yarim o'tkazgichdagi elektr toki qaysi zarralar hisobiga hosil bo'ladi yani, mana agar kirishma yo'q bo'lsa yani, toza yarim o'tkazgich bo'lsa toza yarim o'tkazgichda ham kovaklar ham elektronlar bo'ladi va teng miqdorda bo'ladi toza yarim o'tkazgichda tushunarlimi işte. tokni teng ikkalasi ham hosil qiladi toza yarim o'tkazgichda işte. agar aralashmali bo'lsa qanday aralashmali ekanligiga qarab donor yoki atseptor bo'ladi yoki asosan elektronli asosan kovakli bo'ladi yarim o'tkazgichlarda elektr toki degan bitta mavzuni o'tuvdik o'shani ko'ring agar yarim o'tkazgich bo'yicha bo'shlig'ingiz bo'lsa tushunarlimi demak teng miqdorda elektronlar va teshiklar degan javob bo'ladi o'ttiz yetti toza yarim o'tkazgich uchun shunaqa bo'ladi hmm. o'ttiz yetti elastiklik moduli ye ga teng bo'lgan o'ttiz sakkiz elastiklik moduli ye ga teng bo'lgan moddadan tayyorlangan il uzunlikdagi elastik arqon berilgan uning uchiga m massali elastik m e, massali jism osib vertikal vertikal tebranadi ha mana unaqa tebranar ekan jismning vertikal tebranishlaridagi tsiklik chastotasi omega bo'lsa ko'ndalang kesim yuzasini aniqlang deb vay xullas yes. mana elastik arqon bor ekan rezinkaga o'xshagan narsa mana rezinkaga o'xshagan unga m massali yukni osib qo'yibmiz mana rezinkaga bir narsani osib turib tortib qo'yib yuborsangiz nima bo'ladi tebranib turadi <laughs> to'g'rimi xuddi o'sha tebranishni chastotasi omega bunga osilgan yuk m mana bu rezinaning uzunligi l buni rezinani elastik moduli yega teng endi qarang prujinali maятnikka o'xshab qoldimi vertikal tebranyaptimi bo'ldi tamom omega teng ildiz osti ko taqsim m buni keltirib chiqarganmiz prujinali mayятnik mavzusini ochsangiz buni endi katta mavzu shuning uchun keltirib chiqarib o'tirmaymiz ketdi demak mana omega degani ko degani ye s taqsim l0. shuni qo'yib yuboraman ye s taqsim el el deyman mayli m ildiz ostida mana shundan esni topsak bo'ldi kvadratga oshiraman omega kvadrat teng ye s taqsim l ko'paygan m bu buyoqqa ketdi s teng omega kvadrat l m taqsim Olana olina ye, ye deydiku bo'ldi muammo yo'q nima ekan debman deydiyu o'ttiz to'qqiz mana shu masala oxirgi yillarda dtmda aylanib yuribdi idishda işte suv va kerosin quyilgan mana qandaydir bir idish bor idishga suv ham bor kerosin ham bor idishda o'sha mana qashqadaryoha gaplashib olamana ayrim paytlar idishga suv bor mana demak endi mana unaqa ish bo'lyapti bu yerda qaysi kerosin bo'ladi tepasimi pastimi kerosin tepa chiqib qoladi zili kam ana demak kerosinni zichligi 800 ekan Plastikning zichligi yo'g'i, e? suv va kerosin quyilgan sharchaning hajmi necha foiz chegaradan yuqorida bo'ldi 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 tamom suvniki mana ro suv deb qo'yaman 1000, buni bilasizlar <laughs> kilogram taqsim metr kub kerasinnikini ro kerosin har xil turlari bor sakkiz yuzligi bor sakkiz yuz ellikligi bor sakkiz yuz kilogramm taqsim metr kublik kerosin ekan va mana bu jismni zichligi ro jism deyman to'qqiz yuz ellik kilogram taqsim metr kub ekan endi bu jismni hajmining nechi foizi o oh, mana svet ushdi rahmat hop davom etamiz svet o'chib qoldi boya mayli <coughs> 39 davom qilamiz mana jismni zichligi shunaqa va mana shu jismni qancha qismi mana bu kerosinda turadi degan necha foizi chegaradan yuqorida deyaptida de? to'g'rimi demak mana bu v men topishim kerak bo'lgan hajm mana bu pastdagi hajm umumiy hajm v bo'ladigan bo'lsa umumiy hajmdan o'sha tepadagi hajmni ayirib tashlaganim to'g'rimi endi qarang bu jism qanaqa kuchlar ta'sirida muvozanatda turibdi muvozanat shartini yozamiz bu muammo hal demak yuqoriga mana bu qismiga kerosin yuqoriga ko'taruvchi kuch ta'sir qilsa pastdagi qismiga suv ko'taruvchi kuch bilan ta'sir qiladi qanaqa kuch edi u ko'taruvchi kuch suyuqlik yoki gazga botirilgan jism ko'taruvchi kuch arximed kuchi to'ppa to'g'ri demak ef arximed kerosin tepaga ko'taradi plus efarxmed suv ham tepaga ko'taradi hozir bu yerga chizolmayapman chunki yozib tashladim va o'sha ikkalasini ko'tarib turgan kuchi bu jismning og'irlik kuchiga teng bo'lsa og'irlik kuchi pastga mg ikkita kuch yuqoriga bo'lib turibdi ana ular teng bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi shu holatda muvozanatda turadi jism to'g'rimi bo'ldi muammo hal v xni topsam bo'ldi v ga bog'lab ya'ni v ks taqsim v ko'paygan yuz foiz desam o'sha v ning qancha qismi botib turgani ya'ni necha foizi botib turgani kelib chiqadi ho'p earme kerasin ro kerasin kerasinga mana v x qismi botib turibdi v x ko'paygan j botgan qismiga ta'sir qiladi to'g'rimi plyus earme suv ro suv ta'sir qiladi qancha qismiga mana bu hajmiga mana suvga botib turgan hajmiga ya'ni v minus Vx yani, v x ya'ni umumiy hajm v edi ko'paygan j teng m j gene, uşa, ro cism. Ro cism. Ben, m degani o'sha ro jism ro jism ko'paygan v to'liq hajmini olaman to'g'rimi to'liq hajmi m jism ro jism ko'paygan v to'liq massani beradi ko'paygan j ana j nima qildi ketdi uyli uyga to'yli to'yiga tepa to'yiga deyiladi demak 900 vx v plus ming v minus ming v x teng um, 950 v ana endi mana bu minus v bo'ladi to'g'rimi minus yuz v u yoqqa o'tib ketadi mana 950 bu yoqqa o'tadi 1000 v e yo'q 100 v qolar kan to'g'rimi yo'q ellik v qoladi kechiraman ming v mana min. min bu to'qqiz yuz ellik v bu yoqqa o'tsa nechchi bo'ladi ellik v bo'ladi ellik v teng mana bu to'qqiz yuz mana bu ming to'qqiz yuzdan mingni ayirsam yuz qoladi ha yuz qoladi u yoqqa o'tkazm minus yuz qoladida plyus yuz bo'lib bu yoqqa o'tib ketadi yuz v qoldi mana vx x degani nima bo'lyapti ellikni yuzga bo'lsam nol butun o'ndan besh bo'lyapti ana ellik foizi degan bu yerda ellik degan javob yo'q kechirasizlar ha men ro kerasinni o'rniga oh mayli mayli 800 qo'yishim kerak edi 900 qo'yib ketibman mana har xil ia borda demak mana bu ikki yuz bo'ladi a keyin bo'ldi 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 nol chiqadi mana tamom 0.25 v ya'ni hajmining 25% tepada bo'lar ekan yetmish uh, besh foizi pastda bo'larekan ho'p qirqinchiga kırkıncı o'tamiz qirqinchidan nima deyapti boshladik o'chirib olamiz srazi muammomiz to'g'rimi mu? qalay yopiq gruppada dars qilish mazamikan a mayli <laughs> demak qirqinchi qirqinchi nima bo'lyapti ideal gaz ustida grafikda ko'rsatilgandek ikki xil izotermik jarayon bajarildi mana izotermik jarayon ikki xil ekan pv grafik chizib olaman pv mana bunda bitta izotermik jarayon va mana bunda bitta izotermik jarayon bo'ldi mana pastdagisini bir tepadagisini ikki de. yani deb nomerlab qo'yibdi endi birinchi holda gazning ichki energiyasi bir yuz bir kilojalni tashkil etadi deydi u birinchi holatda 111 yuz kilo jni tashkil qilar ekan temperatura o'zgarmaydigan jarayon izotermik jarayon bilasizlar a ikkinchi holatda birinchisidan 37 yetti kilo jaуga farq qiladi deyapti mana ikkinchisida de, katta bo'ladimi kichkina bo'ladimi endi uni o'zing bil deyapti birinchisidan 37 yetti kilo jaga farq qiladi deyapti qo'shamizmi yo oyramizmi tamom mana temperatura balandlab borgan sayin izoterma chizig'i temperatura ortib boraveradi chunki mana p v teng konstanta degan narsa bor o'zi. p v teng p v taqsim t teng konstanta to'g'rimi teng konstanta mana shu yerdan t ni topsam va konstanta tomonga o'tkazib yuorsam t ko'paygan konstanta teng p v bo'ladi ya'ni p v ko'paytima qancha katta bo'lsa t ham shuncha katta bo'ladi degan ya'ni izoterma chizig'i qancha tepada <coughs> bo'lsa ana u temperaturasi ko'proq degani temperaturasi ko'p degani ichki energiyasi katta degani to'g'rimi ha to'g'ri Xo'p, demak 111 ning ustiga 37 ni qo'shishim kerak to'g'rimi ana men endi to'g'risi an yo'qman unaqa shuning uchun har doim kalkulyator ishlataman işte, 148 bo'lar ekan. kechirasizlar lekin 148 yuz qirq hisoblashga yo'qman to'g'risi mayli ayrim paytda bo'lib qoladi agar ikkala jarayondagi temperaturalar farqi 125 kelvinni tashkil qiladigan bo'lsa ikkinchi holatdagi temperaturani aniqlang bo'ldi demak delta tmiz bir yuz kelvin ekan t 2 ni topishim kerak ekan t 2 deb qo'yaverang buni qilib mana bu ham 2, bu ham 2. Xo'p, u 2 ni u 1 ga nisbati nima bo'ladi i taqsim ikki neu r t ikki bo'ladi taqsim i taqsim ikki nu r t bir bo'ladi ana n r bilanar ketdi nima chiqadi bu yerda t ikkini t birga nisbatimi t ikkini t birga nisbatan ekan u ikkini u birga nisbati u ikki bir yuz qirq sakkiz bir yuz qirq sakkiz bo'lingan bir yuz o'n bir teng t ikki taqsim t bir manga ikkinchi holatdagi temperatura kerak mana bu delta t degani t ikki minus t bir degani teng bir yuz yigirma besh kelvin ikkinchi holatda kattaman shuning uchun shunaqa qildi t birni tapsam, t 2 minus bir yuz yigirma besh bo'ladimi mana shu yerga qo'yaman shuni t 2 taqsim t 2 minus bir yuz yigirma ana proporsiya qilamiz endi 148 t 2 148 t 2 minus bir yuz qirq sakkiz ko'paygan bir yuz t 2 endi buni u yoqqa buni bu yoqqa o'tkazdim 148 dan 111 ni ayirsam yuz o'n bo'ladi to'g'rimi boya nima qilguvdika qo'shidik shunday ikalada qolibdi tikk teng bir yuz qirq ko'paygan bir mana shu narsa bo'linsa kerak 4 chiqsa kerak manimcha shunaqa chunki 111 ni, o'n bir to'g'ri точный bir bo'ldi xullas 148 yuz qirq sakkiz bo'lingan o'ttiz yetti точны to'rt to'rtni bir yuz yigirma beshga ham ko'paytirib olmabmana ko'paygan bir yuz yigirma besh besh yuz demak t 2 besh yuz ekan t ikki teng besh kelvin ekan tamom ikkinchi holatdagi temperatura besh yuz endi qirq birinchi atom bu deyapti musbat zaryadlangan yadro va uni o'rab turgan elektronlar qobig'idan iborat neytral sistema shunaqa bo'ladimi shunaqa bo'ladi ya'ni s javob o'rinli bo'ladi bu yerda endi atom neytronlardan tuzilgan sistema debdi neytron bo'lmaydiku atomda atomda nima bo'ladi mayli qisqacha atomni markazida yadro bo'ladi to'g'rimi yadroda proton va neytron bo'ladi proton musbat zaryadlangan neytron zararsiz atrofida elektron bo'ladi elektron to'g'rimi elektron manfiy zaryadlangan endi aytyapti b javobda ajobb noto'g'rilik qilib bildik bir biridan bog'langan elektronlar sistemasi bo'lib ularning soni elementning tartib nomeriga teng faqat elektron haqida gap ketyaptida bu yerda deymiz hmm, <laughs> musbat zaryadlangan yadro va uni o'rab turgan elektron qobig'idan e, iborat neytral sistema ni yani, bunday desak ya'ni yadro musbat zaryadlangan bo'ladi to'g'rimi yadroda musbat bo'ladi faqat atrofida elektron bilan o'ralgan qobiq deyapti ana bu yaxshiroq endi d javobda proton va neytronlardan tuzilgan musbat zaryadlangan zara ya atom protonlar soni bilan elektronlar soni teng bo'ladiku to'g'rimi neytral bo'lganda bo'ldi demak u ham xato s javob eng bizni qoniqtiradigan javob bo'ladi qolganida kalla qo'yadigan joylari bor demak qirq ikki qirq ikki massasi 50 kilogramm bo'lgan minomyod arqon yordamida nima degan? 10 metr balandlikka mana massasi 50 kg bo'lgan minomyod degan arqon bor ekan 10 metr balandlikka t teng 10 metr balandlikka 2 sekundda ko'tarilgan t h teng 10 metr bo'lishi kerak-da. 2 sekundda ko'tarilgan jismni ko'tarish tekis tezlanuvchan va vunol teng nol bo'lsa arqonning taranglik kuchi qanday deyapti o yaxshi taranglik kuchi mana biror bir yukni qandaydir arqonga bog'lab tekis tezlanuvchan ko'taryapmiz endi bu yerda tezlik boshlanish tezlik nol a hash balandliga ko'targanda tezlik qandaydir bo'ladi endi to'g'rimi mana hash balandliga ko'tardik hash teng v minus v nol taqsim endi bunda qilmaylik hash teng v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki manga tezlanish kerakda qanday tezlanish bilan ko'targani kerak keyin shundan topib olveraman a, a teng v kvadrat taqsim ikki hash bo'ladi to'g'rimi hop v ni kvadrati <coughs> v ham yo'qku manda voy dod e, manda bo'ldi bo'ldi bu manda v yo'q ekan kechiraman h teng ata kvadrat taqsim ikkidan ni topaman a ni topdik top a teng ikki h taqsim t kvadrat ikki h yigirma mana bu to'rt bo'ladi yigirmani to'rtga bo'lsam besh metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan ko'taribdi qarang yuqoriga ko'targan paytimizda pastga bosuvchi kuch paydo bo'ladi ema degan to'g'rimi o'zi mg kuch bor edi mana bu yoqqa mg demak taranglik kuchi endi Mg j plus ema bola. yani, bo'ladi tushunarlimi mj besh yuz plus ema besh besh ellikni ikki yuz ellik teng yetti yuz ellik neuton bo'ladi taranglik kuchi boyagi tekszlanuvchani yuqoriga ko'targanda Mg plyus ma bo'ladiku og'irligi o'sha og'irligi taranglikni hosil qiladida og'irlik degan jismning osmonga yoki tayanchga ko'rsatdigan ta'siri ediku yodladingizami hop qirq uch qirq uch mana shu yerga yozib yoik a hop jismning harakat tezligi v teng o'n plyus ikki t ko'rinishdagi qonun bo'yicha o'zgaradi uning qaysi paytdagi tezligi boshlanish tezligidan uch marta katta bo'ladi mana boshlanish tezlik mana bunda turibdi endi de shunday bo'lsinki boshlanish tezligidan 3 marta katta bo'lsin deyapti 30 metr taqsim tamam. sekun. sekund qachon deyapti shuni qachon t mana shu boshlanish v teng v nol plyus bo'lardi-ku. demak mana buni o'rniga o'ttiz qo'yaman 30 teng o'n 2 ikkita to'g'rimi? t teng 2 sekund 2 sekund momentida o'shanaqa vaziyat yuz beradi qaysi paytdagi tezligi boshlanish tezligidan 3 marta katta bo'ladi ikki o'n deb javob belgilab qo'yibman qayerdan belgilan bilmayman o'n boshlanish tezligidan uch marta ketdi yo xato hisobladimmi hozir a o'n ekanku a man shu sal arifmetikaga yo'qroqman demak yigirma bo'ladi yigirmani ikkiga bo'lsak o'n sekund bo'lar ekan ana shoshishning oqibati demak qirq to'rt kengligi 2,5 ki metr bo'lgan vagon xo'p, 44. Men o'ylayotgan masala bo'lsa bunga hozir o'q uziladi garantiya kengligi 2,5 ki metr bo'lgan vagon bor mana vagonni tepasidan ko'rinishini chizaman tepasidan qarasangiz mana shunaqa ko'rinadi vagon to'g'rimi g'ildiraklari ham ko'rinmaydi tagida turgan bo'ladi-da. endi vagon 20 tezlik bilan harakatlanmoqda mana masalan, shu bu yoqqa qarab 20 tezlik bilan ketyapti bunaqasiga v teng 20 metr taqsim sekund tezlik bilan hop vagonning harakat yo'nalishiga perpendikular yo'nalishda uchib kelayotgan o'q ana aytmadimmi vagon dedimi o'q teshib o'tadida demak o'q teshib o'tyapti mana mana bu yerdan otildi v o'q tezlik bilan va mana bu yerdan teshib o'tib keyin nima bo'ldi bu endi ichkariga yurgan paytida bu ham harakatlanadiku demak boshqa joydan teshib o'tib chiqib ketadida ya'ni kirgan joyidan teshib chiqmaydi ya'ni kirgan joyini orasidan teshib chiqmaydi chunki o'q kirgandan keyin mana bu buyoqqa qarab yuradi u boshqa joydan teshib chiqadi va mana bu farq paydo bo'ladi mana shu yerdagi shu berilgan bo'lsa kerak bizaga o'n santimetrga siljigan deyapti ana delta x teng o'n santimetr deb qo'yaman yoki nol butun o'ndan bir metr endi yani delta x manga <laughs> o'qnin tezligini so'raydi hozir manimcha o'qning tezligini <laughs> toping bo'ldi mana delta x masofani ya'ni 10 santimetr masofani vagon bosib o'tdi qandaydir t vaqtda mana t teng o'sha delta x masofani v tezlik bilan bosib o'tdi tushunarlimi o'q esa mana bu 2,5 metr uzunlikdagi vagonni bosib o'tdi l deyman eniga ikki 2,5 metrda eni kengligi 2,5 metr metr ku Xo'p. demak o'sha vaqtda bosib o'tdi u ham mana Tushunalingmi? l taqsim v o'q mana ikkalasini tenglaymiz ikkalasi ham bir vaqtda sodir bo'ldi bir xil vaqt davomida delta x taqsim v teng l taqsim v o'q abituriyentlik paytimizda ko'p ishlardik masalan demak v o'q teng v ko'paygan l taqsim delta x v deganim yigirma l ikki yarim taqsim nol butun o'nda bir yigirma beshni yigirmaikga ko'paytirsam besh yuz metr tasim sekund tezlik bilan kelayotgan ekan u o'q -ok. to'g'rimi ana shunaqa gaplar demak keyingi masalaga o'tamiz foto effect degan keyingisi ana shunaqa demak yaxshi tushunarli bo'lyaptimi tushunmasangizlar aytgancha yana qayta so'rashlaringiz mumkin mana shu masalani kengroq tushuntirib bering desangiz tushuntirib beraman qirq besh 45. foton energiyasi h nu yorug'lik tezligiga yaqin tezlik bilan harakatlanayotgan elektronning kinetik energiyasiga teng deyapti mana fotonni energiyasi h nu ekan keyin yorug'lik tezligiga yaqin tezlikda harakatlanayotgan elektronning kinetik energiyasiga teng ekan shu. elektronning to'liq energiyasi fotonning energiyasiga nisbatini aniqlang <laughs> mana shu elektronning kinetik energiyasi ekan i kinetik elektron endi o'sha şey elektronni to'liq energiyasini mana shu foton energiyasiga nisbatini topish kerak ekan mana elektronning to'liq energiyasini o'sha şey foton energiyasiga nisbatini topishim kerak demak yozaman elektronni anovisi nimaga teng to'liq energiyasi tinchlikdagi energiyasi m 0 s kvadrat Plus harakatdagi energiyasiga qo'shishim kerak harakatdagi kinetik energiyasi hashniyuga teng deb qo'yibdi hashnyu deb qo'yaver hozir qanaqa nisbat so'ralgan mandan bilmayapmanda elektronning tinchlikdagi massasini m deb oling taqsim hashniu bo'ldi tamom masala tamom bo'libdi ужe nisbat olaman ikkalasini ham alohida mana unaqa yozsam bo'ladi m c kvadrat taqsim hashnu plyus hashnyu taqsim hashnyu mana mahraj bir xil baribir shu narsaga hosil bo'ladi to'g'rimi m 0 c kvadrat taqsim hash niu plyus bir degan narsa hosil bo'ladi ja unaqa bir qiynamadi bu masala keyingisi 46. bizlar tinchlikdagi massani bu yerda m 0 deb oldik bu yerda m deb oling degan ekan farqi yo'q bu narsa. demak 46. 46 idishdagi gelining bosimi deyapti p teng 240 kilopaskal ekan geliyni bosimi ichki energiyasi u teng 200 yuz kilo jol ekan kichkina k bilan yozish kerak edi o'sha gazni hajmini toping deyapti geli geliy geliy bir atomlik geliy bir atomlik bo'lgandan keyin uch taqsim ikki p v ga qo'yamiz shundan v ni topsak bo'ldi ikki u taqsim uch p bo'ldi 2 ko'paygan u 200 kilo bo'ladi kilolar qisqarib ketadi uch ko'paygan ikki yuz qirq litrda toping deyapti litrga o'tkazib qo'yamiz keyin uchni ikki yuz qirqkako'p mayli uchni ikkiga bo'lsam bir yarim pastda um, bitta nol ketdi keyin buni shuni yeah, tinchgina mana kalkulyatorda tinch qolamiz yigirma bo'lingan yigirma to'rt yana bo'laman bir yarimga nol butun ellik besh chiqarkan shunda litrga o'tkazsam besh yuz ellik besh litr bo'ladi to'g'rimi nol butun ellik besh chiqyaptida besh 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 ketyapti bu yoqqa bu metr kubda bu metr kubdan litrga o'tkazsa nima bo'ladi mingga ko'paytiramizmi bo'ldi demak besh yuz ellik besh litr songa qarab ho'p 47 47 yozamiz ikki nuqtavi zaryad o'zaro itarishadi ularning ta'sirlashuv potensial energiyasi qanday ishoraga ega endi qarang o'zaro ta'sirlashuv energiya o'zaro itarishyapti bir xilda buni zaryadi xohlang musbat oling xohlang manfiy oling farqi yo'q keyin okay, mana o'zaro ta'sir potensial energiyasi o'zi manfiy bo'ladi nimaga manfiy bo'ladi chunki o'zaro ta'sir potensial energiyasi ta'sirlashuv kuchi kuchi bilan ta'sirlashuv gacha bo'lgan radius vektorini ko'paytmasi bo'ladi ikkalasini ya'ni mana ikkita musbat zaryad bor nima yozdim man shuni tushuntirib beraman mana ikkita musbat zaryad bor mana plyus plus to'g'rimi mu? shunaqa musbat zaryad endi nima qilishim kerak buni ta'sirlashadi qayoqqa qarab a uzr bu itarishadi şey to'g'rimi bu mana buni itaradi bu yoqqa qarab manfiy kelishi kerak ediku og'ayinlar musbat kelib qoldi bu yerda ha ha bu yerda javob xato ekan og'ayinlar bu yerda manfiy degan javob bo'lmaydi musbat chiqishi kerak chunki mana fr r bo'yicha qarasak f mana itarayotgan kuch shu yoqqa yo'nalgan ko'rdingizlarmi radius vektor ham mana shungacha bo'lgan anavi vektorda vektorni uzunligi tushunarlimi ikkalasi bir tomonga yo'nalib turibdi javobi xato ketibdi xato ketibdi tamom ya'ni manfiy degan kalit belgilangan edi kalitda aslida musbat bo'ladi <coughs> demak qirq yetti xato man yodimga qo'yaman videoni tagiga yozib qo'yaman demak plyus plyus radius vektor mana bu itaruvchi kuch bir xil yo'nalgani uchun bularda ko'paytmada o'zgarmaydi qarama qarshi yo'nalib qoladi ayrim payti masalan gravitatsion kuchni hisoblayotganimizda qarama qarshi yo'nalib qoladi masalan gravitatsiya m massali buni ham massasi m tortishadi mana f, ise, cizimde, cizimde bana, f ki, vektör, bu yoqqa yo'nalgan radius vektor esa hamisha bir jismdan ikkinchi jismga qarab yo'nalgan bo'ladi mana uni qo'zg'almas desam buni itaradi mana uni qo'zg'almas desam buni tortadi mana f kuch bilan lekin radius vektor bu jismdan bu jismgacha bo'lgan masofa ya'ni vektorni yo'naltiramizda ana qarama qarshi bo'lib qoldimi demak bu yerda o'zaro ta'sir potensial energiyasi minus gamma m m taqsim r kvadrat bo'ladi tushunarlimi ikkalasini ham mm deb oldim endi bu yerda bir xil yo'nalyaptimi qanday kulon kuchlari bilan to'g'rimi f teng k q bir q ikki taqsim r kvadrat bo'ladi mana bu erga ko'paygan paytida ko qu bir quy ikki taqsim r kelib qoladi tushunarlimi ya'ni modul jihatdan mana bu erni vektori mana bu er bilan teng bo'ladi modul jihatdan son qiymat shuning uchun qisqarib ketadi ular endi buyoqda potensial bo'lgandan keyin ishora albatta inobatga olinadi ishora albatta inobatga olinadi ya'ni plyus bilan minus bo'lsa bittasi plyus bittasi minus bo'lsa ta'sir potensialegasi manfiy chiqadi hozir bu yerda ikkita bir xil ishorali deyapti demak musbat bo'lsa ham manfiy bo'lsa ham baribir musbat chiqadi musbatni musbatga ham musbat manfiyni manfiyga ko'paytirsang ham musbat to'g'rimi demak yes, uh, uh, bu yerda musbat bo'ladi 47-chi. eslab qoling 47 deb mana shu yerga yozib qo'yaman maylimi esdan chiqib ketmasligi uchun demak 48 bu 48-chi ekan kechiraman 47 ni ishladikmi o'zi 47 ana 47 qolib ketibdi bizda hozir ishlaymiz 47 ni. bu 48 ekan yaxshi bo'ldi qirq yetti to'rt kilogram bo'lgan jism erkin tushayotganda yo'lning bir qismida ikkidan sakkizgacha ortdi shu yo'lda og'irlik kuchini bajargan ishini toping ho'p og'irlik kuchini bajargan ishi nima bo'ladi a teng e, m j ko'paygan hsh bo'ladi to'g'rimi pastga tushib kelyapti e, mj pastga yo'nalgan va qandaydir h balandlikka tushdi tezligi ikkidan sakkizga ortdi deyapti qanaqa deymiz mg ko'paygan v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki j deymiz to'g'rimi ana qisqardi a teng m qavs ichida v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki kinetk energiyani o'zgarishiga ham teng desak bo'lar bo'larekan to'g'rimi chunki mana kinetik energiya o'zgarishining ifodasi kelib qoldi Xo'p, 4 kg ekan 4 qavs ichida v kvadrat minus v nol kvadrat oltmish minus v nolni kvadrati 4 taqsim ikki oltmishni ikkiga bo'lsam 30 34 ga kobo'ysam bir yuz joul ana endi 49 ni ishlaymiz men 49 ni ishlash uchun doskani o'chirib olmasam bo'lmaydi 49 chunki masala ekan chizmasidan ko'rinib turibdi yaxshi masalaliga xo'p demak mana shunaqa prujina bor ekan 49 da. De. devorga biriktirib qo'yilgan mana prujina bor mana kobi kirlikdagi va undan mana el masofada mana bu yerda el masofa mana bu yerda bitta jism turibdi mana. m massali jism turibdi va M massali jismni biz v0 tezlik bilan nima qilyapmiz itaryapmiz bu yoqqa qarab va mana bu yerdagi ishqalanish ham bor ekan ishqalanish koeffitsienti mi nol butun o'nda to'rt ekan qanday boshlanish tezlik bilan mana uni turtib yuborsam deydi mana bu yerda o'ttiz santimetrgacha siqiladi deyapti el bor bizada bir butun yetti metr bir butun yetti metr mana shuni topishim kerak ko bor bizada ko bir kiloneton ya'ni o'n dirjus uch neuton taqsim metr deb yozib qo'ydi ho'p bo'ldi o'ttiz santimetrgacha siqiladi deyapti endi qarang energiyani saqlanish qonunidan ishlab beraman biz mana shu yerda tezlik berganimizda bunga m v nol kvadrat taqsim ikki degan energiya bergan bo'lamiz va endi u nimalarga sarflanadi teng nimalarga sarflanadi birinchidan mana bu yerda ishqalanish bor ishqalanish kuchini yengish uchun ish bajaradi birinchidan biru yetti metrda emas bu yoqqa o'ttiz santimetr siqilyaptiku mana mana delta x teng 0.3 metr toki mana bu siqib 30 santimetr siqib kelgunicha ham ish ishqalanadi to'g'rimi demak ana jami 2 metr yo'lda ishqalanish kuchiga qarshi ish bajaradi ana shunga sarflanadi birinchi ya'ni ishqalanish kuchiga qarshi bajarilgan ish mu mg degan kuch ta'sir qilyapti ko'paygan qancha masofada l plyus delta x masofada ikkinchidan plus plus bergan energiyamiz mana ishlanish kuchiga qarshi ish bajardi i ikkinchidan prujinaning potensial energiyasini o'zgartirdi qanchaga boshida mana potensial energiya nol edi keyin potensial energiyasi ko ko'paygan delta x kvadrat taqsim ikki bo'ladi mana bo'ldi mana shu tenglamadan nimani topamiz v bunini topamiz mana bu v M mni ikkiga bolsa, massasi nechchi edi buni massasi to'rt kilogramm ekan ana to'rt kilogramm demak mni ikkiga to'rtni ikkiga bo'lsam ikki vu nol kvadrat teng mu nol butun o'nda to'rt ko'paygan to'rt ko'paygan o'n qavs ichida bo'ldi qavsga yozib o'tirmay ikki deyman biru yettiga nol uchni qo'shsam plyus ko o'n darajasi uch ko'paygan delta iksni kvadrati nol butun uchni kvadrati nol butun nol to'qqiz bo'lingan ikki to'qson bo'ladimi bir ikki uch to'qsonni ikkiga bo'lsam общий buдjoy qirq besh chiqar ekan общий ho'p <coughs> bu yog'i nol to'rtni o'nga ko'paytsam to'rt to'rt kara to'rt o'n olti o'n oltini ikkiga ko'paytirsam bu yer jami o'ttiz ikki chiqarekan o'ttiz ikkiga qirq beshni qo'shsam bu, bu g'alati son chiqadimi deyman ha shu g'alati ekan o'ttiz ikkiga qirq beshni qo'shsam endi u yog'i meni boyiga chegaramdan o'tib ketdi bilmayman 32 ikki plyus qirq besh tez hisoblamaymanda yetmish yettini ikkiga bo'lamanendi bo'laman ikkiga o'ttiz sakkiz yarim demak 0 nolni kvadrati 38,5 sakkiz yarim chiqyapti vu nolni o'zi ildiz osti o'ttiz metr taqsim sekund chiqadi tushundingizmi mana shu bir videoni ko'rib Olib olaylikobturibdimi ekan yaxshi endi ayrim paytda shunaqa bo'lib turadi demak ellik jismning butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligi yetti metr taqsim sekund grafikdan foydalanib jismning eng katta tezligini aniqlang debdi bo'ldi mana bunaqa grafik berilgan v ni t ga bog'lanish grafigi eng kichkina bu buyog'i sekundda bu buyog'i metr taqsim sekundda mana ikki sekund davomida tekis ezlanchan harakat qilibdi mana bu yerda tekis va yana 4 sekund davomida tekis eklamchan bo'libdi 2, 4, mana e 6, mana bu yer o'n demak to'rt sekund davomida tekis eklanchan mana bu yerda 2 sekund davomida nima bo'libdi tekis endi qarang <laughs> o'rtacha tezlik bu o'rtacha nimaga teng s umumiy taqsim t umumiyga teng to'g'rimi shunaqami endi o'sha o'rtacha tezlik deyapti hmm. 7 metr taqsim sekundga teng deyapti qancha vaqt harakatlangan 10 sekund to'g'rimi t umumiy 10 bo'lsa S umumiy nechchi chiqadi S umumiy 70 metr chiqadi to'g'rimi Shunaqa. bo'ldi endi qarang mana bu v mana ya'ni mana shu balandlik v ga teng bo'ladi to'g'rimi endi v ni t ga bog'lanishida yuza nimani beradi bizga? yo'lni beradimi bo'ldi yuza yo'lni beradi mana shu trapetsiyaning yuzasi asosini qo'shib ikkiga bo'lamiz va balandiga ko'paytiramiz u nimaga teng chiqishi kerak yuzasi yetmishga teng chiqishi kerak mana asosi o'n plyus kichkina asosi mana ikkidan oltigacha to'rt bo'ladimi mana bu yer mana to'rt bo'lingan ikki ko'paygan hash hashimiz v ga teng bo'ladi vimiz esa o'sha eng katta tezlik bo'lyaptiu bizadan so'ralgan narsa teng yetmish o'nga to'rtni qo'shsak o'n to'rt ikkiga bo'lsam yetti u oh, mana v teng o'n metr taqsim sekund ekan eng katta tezligi tushunarlimi chunki mana tekis ortib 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 mana shu yerda tezlik eng katta qiymatga erishgan va o'sha yerda biroz tekis harakat qilgan ellik bir ellik bir garmonik tebranish uh -huh. mana garmonik tebranishlar mana bu qonuniyat bo'yicha tebranayotgan ekan amplituda sinus pi t taqsim 3 ekan mana shu omega ga tengda mana Omega ga teng endi yani tebranish chastotasi nimaga teng deb ya'ni omega teng 2 pi nu. omega deganimiz pi taqsim 3 bo'lib turibdi teng 2 pi ko'paygan nu. Pi lar qisqarib ketdi Nu ni topsak 2 bu yoqqa bo'linib tushadi 1 taqsim olti sekund darajasi minus bir tushunarlimi ellik ikki ellik ikkinchi shu yerga sig'dirib olamiz aman mana shu pastga sig'ar polniй ho'p fotoeffekt tufayli moddadan ajralib chiqayotgan fotoelektronlarning maksimal kinetik energiyasi omegaga teng deyapti ya'ni elektronni kinetik energiyasi omegaga teng deb belgilab da endi mayli omegaga teng agar moddaga tushayotgan fotonlarning energiyasi epsilon miqdorida ortsa mana boshida tushayotgan energiya ye yani, ki, ben, bir E bo'lsa mana E bo'lsa ya'ni E1 teng E bo'lsa keyingi holatda E2, ya'ni fotonning energiyasida fotonning energiyasi H nu hashnuku mayli nu deb yozasiz, siz yaxshi tushunasiz H nu. mana o'sha fotoeffektni hosil qilib turgan fotonlarning energiyasi H nu bo'lsa boshida endi epsilon miqdorida ortdi deyapti-da. ya'ni H nu ustiga plus epsilon qo'shildi deyapti shunaqa bo'lsa deyapti fotoelektronlarning maksimal kinetik energiyasi necha marta ortadi deb oh, u marta bo'ldi mana bu, bu yekinetik bir ekan man yekinetik ikkini yekinetik birga nisbatini topishim kerak ya'ni necha marta ortishini şimkere. hisoblashim uchun shunaqa qilishim kerak ikkinchi holatdagini birinchi holatga bo'lsam necha marta ortgani kelib chiqadi endi yani birinchi holatda nimaga teng o'zi birinchi holatda uh, h neu teng

tushunarlimi birinchi holatdagini bilaman omega ikkinchini topib keyin o'sha omegaga bo'laman demak bu yerda chiqish ishi o'zgarmaydi baribir chiqish ishi bir xil bo'ladi bir xil modda bo'lgandan keyin demak chiqish ishlarini tenglab tenglaboaman h nu minus mana bu mana sistema h nu minus omega bo'ladi to'g'rimi mana bu yerdan topsam endi bu yerdan a chiqishni topsam va tenglab tengla h nu plyus epsilon minus ye kinetik ikki bo'ladi to'g'rimi ana hashnla ketarekan yekinetik ni topsam yekinetik 2 teng bu yoqqa o'tsa bu bu yoqqa o'tsa demak epsilon minus omega bo'lar ekan e plus ekan plus plus. to'g'rimi bo'ldi mana yekinetik ni topdim endi yekinetik ga, ya'ni omega ga bo'lib oman mana shu teng deb yozganim davom qildirib ketaveraman yekinetik 2 epsilon plus omega taqsim omega endi nisbat qilib yozaman epsilon taqsim omega plyus omega taqsim omega deb o'tiraman bir deb qo'yaveraman bo'ladimi mana shunaqa qilib qo'ysak bo'ldi mana omegadan maxraj bersam epsilon plyus omega taqsim omega bo'lib qoladi ana d javob ho'p ellik uch shu markiam charchadimi deymanda mayli bizada de yettita masala qoldi amallab bo'lsak bo'ldi bu demak tushunarli bo'lyaptimi yana qayta qayta so'rayveraman ellik uchga kelibmiz ellik uch mana blok bor ekan blokni vazni yo'q ekan vaznsiz blok to'g'rimi blokni itarib turgan ipian hop mana mana va mana ip yerga bog'langan va bu yerdan nima qilib turibdi tortib ham turibdi pastga bu yerga yuk osilgan ekan mana bunaqa qilib endi mana bu yerdagi taranglik nechchiga teng debdi 36 olti neyutonga teng ekan o'ttiz olti neuton mana shu yukning og'irlikini topib bering deapti ho'p topamiz muammo emas demak mana yukning og'irligi qandaydir mj bo'ladigan bo'lsa mana mj mana bu ipni pastga qarab mj bilan tortadi to'g'rimi mana mj bilan ipni tortsa bu ip ham tortiladimi mj bilan ya'ni bu yukni yuk ta'sirida tortyapti mj bilan bu yoqqa endi bu ip bu yoqqa, ya'ni tepaga tortilyapti mj bilan degan. endi men mana misol uchun arqonni biror joyga bog'lab tortsam qandaydir f kuch bilan arqon ham tortadimi F kuch bilan ana demak bu yoqqa yana mj bo'ladi mana. Tushunalingmi? mana ipni, yapti, i̇p yapti, Demek, ipni bu yoqqa tortyapti mj bilan ip esa o'ziga tortyapti mj bilan tushunarlimi demak ikkita ipni mana bu taranglik nima bo'lyapti taranglik ikkita mj ga teng bo'ladi bu yog'ida bitta mj bu yog'ida bitta bo'ladi tushunarlimi bo'ldi taranglik ikki mj ga teng ya'ni mjni topadigan bo'lsak taranglik taqsim ikki bo'ladi ya'ni o'n sakkiz neuton bo'ladi o'sha şey, yukni og'irligi ho'p keyingisi ellik to'rt ellik to'rt yozamiz tok o'tayotgan silindrsimon o'tkazgich mexanik uskuna vositasida cho'zilmoqda o'tkazgichning uzunligi nol butun o'ndan ikki foiz ortsa deyapti mana dastlabki holatda uzunlik el bo'lsa ikkinchi holatda uzunlik el plyus ikki foiz bo'lganda bir butun yuzdan ikki bo'lardi ikki foiz endi e, bir butun mingdan ikkida mingdan ikki l bo'lib qolibdi endi mana shunaqa ikki nol butun o'ndan ikki foizga ortgandeyapt undagi tok kuchi necha foiz kamaygan undagi tok kuchi necha foiz kamaygan bu qarshilik o'zgargani hisobiga bo'ladi hop mana qandaydir kuchlanish manbaiga ulab qo'yibmiz va kuchlanish manbai o'zgarmaydi baribir faqat simni cho'zib qo'ydik biza o'tkazgichni cho'zib qo'yibmiz iemas ekan tok kuchi i ikki qanday i ikki taqsim i birni topishim kerak i bir u taqsim r bir bo'ladi to'g'rimi erni o'rniga mana ro l taqsim s ro l bir taqsim es bo'lsa taqsim s, s tepaga chiqib ketadi qarshilik roel taqsim esga tengku u taqsim r erni o'rniga roel taqsim s es tepaga chiqib ketdi demak mana bu elementlar o'zgarmayapti ko'ndalang kesim yuzasidan kuchlanish yoki ro solishtirma qarshilik o'zgarmayapti buni buyoqqa o'tkazaman i 1 el 1 teng i ikki ellik ikki bo'ladi narigisida ham ya'ni keyingi holatda ham o'zgarmaydida u to'g'rimi keyingi holatda ham o'zgarmaydi demak i 2 taqsim i 1 teng el 1 taqsim ellik ikki bo'lib qolar kan mayli keling i 2 holat uchun yozsam u ko'paygan s taqsim ro ellik ikki bo'ladi mana u ko'paygan s taqsim rolarni tenglab yuordik i e bir el ten no, yani bir teng ikki elikki endi el birni ellik ikkiga bo'lsam nima bo'ladi hozir ko'ramiz ya'ni el birimiz el birni bir butun nol ikkiga bo'lishim kerak mingni ikkiga bir bo'lingan bir butun nol nol ikki teng nol butun to'qqiz to'qqiz sakkiz bo'lyapti 8 bo'lsa bu ham 0.2% chiqadi-ku, kamaygan. chiqadiku kamaygani to'qson to'qqizu tashkil qiladi xato bo'lmadimmi? yo javobi ekan? ko'ramiz 1 bo'lingan bir butun i bir bo'lingan bir butun nol nol ikki ho'p ortgan bo'lsa deyapti uzunlik ortdi qarshilik ortdi degani uzunlik ortsa teng nol butun to'qqiz to'qqiz sakkiz yo' nol butun ikki foizga ge. kamaygan bo'ladi u точный man nol butun to'qqiz to'qqiz sakkiz chiqyaptida bu nima degani to'qson to'qqizu sakkiz foizini tashkil qilyapti ikkinchi holatda tok birinchi holatdagini mana nol butun to'qqiz to'qqiz sakkiz i yani bir ya'ni birinchi holatdagi tokning nol butun to'qson to'qqiz sakkizini tashkil qilyapti endi javobini man balkim bu yerga xato belgilab yuborgandirman bilmadim to'g'risi chunki odatda ishlaganim to'g'rimikan deb turib kalitini oldin belgilab chiqaman bu yergada ko'ramiz anig'ini man videoni tagiga yozib qo'yaman agar bu chiqargan javobim kalitda to'g'ri bo'lsa mana ikki foi nol butun ikki foizga kamayganda bu yerda yani. to'g'ri nol butun ikki foizga kamaygan bo'ladi tushunarlimi bu to'qson to'qqiz butun sakkiz foiz degani oldi yuz foiz bo'lsa endi to'qson to'qqizu sakkiz bo'ldi to'qson to'qqizyu sakkiz bo'lsa nol butun ikkiga kamaygan bo'ladimi bo'ldi tamom muammo yo'q agar kalitida xatolik yo'q bo'lsa bo'ldi unda yozmay qo'yaveraman mana shu javob to'g'ri xullas nol butun ikki foiz kamaygan degan s javob to'g'ri ellik besh boshqasini almashtirib ko'raylik ellik besh nuqta fokus masofasi 20 santimetr bo'lgan yupqa yig'uvchi linzaning bosh optik o'qidan hop maso fokus masofasi mana f teng yigirma santimetr bo'lgan yupqa yig'uvchi linzani bosh optik o'qidan bir santimetr balandlikda turibdi h teng bir santimetr balandlikda turibdi nuqta va linza orasidagi masofa yigirma besh santimetr nuqta bilan linza orasidagi masofa bo'lsa d bo'ladi ya tasvirdan linzagacha bo'lgan masofa yigirma besh santimetr ekan uning tasviri bu o'qdan qanday masofada hosil bo'ladi ha deyaptiha <laughs> bo'ldi h katta hash deb qo'yaman o'qdan qanday masofada deyapti hozir chizib beraman shuni mana qaranglar yig'uvchi linza bor mana yig'uvchimi o'zi <coughs> <coughs> yupqa yig'uvchi bo'ldi tamom mana yig'uvchi linzani optik o'qi bor a mana fokus masofasi mana bo'ladigan bo'lsa yigirma besh metr masofada va optik o'qdan bir santimetr balandlikda turibdi mana shu balandlik hashga teng bo'lyaptida tushunarlimi ana endi xuddiki biz buyum turibdi tu deb tasavvur qilaveramiz mana kattaroq qilib chizsaka bir santimetrni xuddiki buyum turibdi deb tasavvur qilamiz hash balandlikdagi buyum turibdi deb tasavvur qilamiz va o'shani kosini topamiz ya'ni ko ka, kattalashtirish degani tasvir balandligini buyum balandligiga nisbati bo'ladi to'g'rimi tasvir balandligini buyum balandligiga nisbati demak koni topsam bo'ldi man mana bu katta qashni topa olaman ko topilsa bo'ldi koni yana bitta topish formulasi f taqsim d edi to'g'rimi bularni ikkalasini ham asoslab berganmiz demak uh, yo mana bu d ni topib olishim kerak d bor efni topishim kerak ekan bir taqsim f teng bir taqsim d plyus bir taqsim f f deganim bir taqsim nol butun ikki mana teng bir taqsim nol butun yigirma besh plyus bir taqsim ef birni nol ikkiga bo'lsam besh mana bu to'rt buyoqao'lsa xullas f deganim 1 metr chiqarkanmana to'g'rimi f 1 metr chiqadi shu yerdan hisoblasangiz muam emas mana besh mana bu to'rt bo'lib qolyapti buyoqqa o'sa bir bir taqsim f birga teng bo'lsa f o'zi ham birga teng bo'lishi kerak tamom ho'p f 1 metr ekan birni mana bunga bo'laman mana mana shu xullas tenglab oolaman katta hashni topsam nima bo'ladi katta h teng kichkina h ko'paygan f taqsim d bo'ladi kichkina h bir edi santimetr f bir metr chiqdi d nol yigirma besh metr mana bu santimetrda turibdi bizlarda xolos qolgan mana bu mana bu metrda yozildi metr bilan metr, bila, metr qisqartiraman birni nol yigirma beshga bo'lsam to'rt to'rtni mana unga ko'ysam to'rt santimetr chiqadi ana javob santimetrda so'ralgan edi shekilli ellik 56 56. agar avtomat o'qining massasi m teng 4 gramm bo'lsa ya'ni nol butun mayli to'rt ko'paygan uni usti minus uch ki deb yozaman 4 gramm gram. va tezligi avtomatdagi o'qni 500 metr taqsim sekund bo'lsa va o'rtacha kuchi o'rtacha zarb kuchi f teng 20 neuton bo'lsa avtomat t teng 0.5 minut davomida ya'ni 30 sekund bo'ladimi yozaverayg shuni 30 sekund deb 30 sekundda nechta o'q ok uzadi n o'qlarning soni Xo'p, mana qarang F -t desam o'sha nechta o'q chiqargan bo'lsam ham mana jism impulsini o'zgarishi kuch impulsiga teng boshida shundan boshlaylik gapni boshida o'q ok, hech qanday harakatsiz turuvdi unga impuls berdik ya'ni mv degan impulsini o'zgarishi mv ga o'zgardimi mana mv ga o'zgardi impulsi o'sha o'qni impulsi bir donasi n donasichi nta mvga o'zgardi jami to'g'rimi jami impulsning o'zgarishi barcha o'qlarning impulslarning o'zgarishlarini yig'indisi desak ham bo'ladi va o'sha nimani asosida i asosida bo'ldi ya'ni f t mana o'ttiz minutda nechta o'q uzgan bo'lsa hammasiga mv impuls berdi tushunarlimi f ko'paygan t ana bu yerdan o'qlar sonini topadigan bo'lsak f t taqsim emb bo'ladi mana tamom masala hal demak f yigirma ko'paygan t deganim 30 taqsim m to'rt ko'paygan uni usti minus uch ko'paygan v deganim 500 500 mana bunga ko'paysam 2000 bo'ladi to'g'rimi 2000 degani ana u bilan yo'qolsa 2 bo'lib qoladi mana xullas pastda 2 bo'lib qoldi 22 bo'lsam 10 30 ni 10 ga ko'paytsam 300 ta o'q uzgan bo'larekan voy vo mana 30 sekundda 300 ta o'q ya'ni bir sekundda ok. o'q 10 ta ok o'q degani Voy Yaxshi emas. demak keyingisiga o'tamiz 57. avtomat degan narsa yomon narsa ekan sekundiga 10 ta o'q ok chiqarib tashlasi u raсхoд ko'payib ketar ekan 48 bilan 54. o'sha yerda o'chirib yordim yubordima shuni yozib qo'yaman 48 54. <laughs> ho'p to'yingan bug'ning bosimi temperatura pasayishi bilan pasayadi chunki mana to'yingan bug'ni bosimi oldin ham gaplashguvdik 57 p teng n kt bo'ladi temperatura kamaydi degani to'yingan bug'ni bosimi ham kamayadi degani 58 58 ellik sakkiz tinchlikdagi massasi nol butun besh kilogramm bo'lgan jismning energiyasini aniqlang bu nima muammo ellik sakkiz m teng 0.5 kg o'ndan besh kilogram yukni tinchlikdagi energiyasini hisoblash kerak ye teng m s kvadrat m degani nol butun besh sning kvadrati ya'ni yoriliq tezligini kvadrati 9 ko'paygan o'n darajasi o'n olti bo'ladi to'g'rimi uch o'n darajasi sakkiz uch o'n darajasi sakkizning kvadrati mana bu 9.000 bunga ko'paysam to'rt 4.5 to'rt butun besh 16 olti joul energiyasi bor ekan ular. ya'ni bu nima qanaqa energiya bu bilasizlarmi bu ana shu yarim kilolik massali jism to'laligicha energiyaga yani, aylanib ketgan ketsa ana shuncha energiya an, bo'ladi to'laligicha hamma qismi massani hammasi energiyaga aylanib ketsa a ya'ni elektromagnit nurlanish bo'lib bo'ib Xo'p, ya'ni bu teleportatsiyaga yaqin narsa bu kuch momenti bu oldin ham aytgundik kuch momenti kuchning shu kuch yelkasiga ko'paytmasi deb xatolarni ham asoslab beruvdik yana qaytib o'tirmaymiz demak kuchning shu kuch yelkasiga ko'paymasi anai uzunligi degan boshqa narsa aytmabdi a bu yerda chalg'iradigan oltmish ellik to'qqiz ketdi koordinatasi a ikkiyu ikki bo'lgan nuqtadan b x y bo'lgan nuqtaga ko'chdi ko'chish vektori x o'qqa ok nisbatan a, a burchakni tashkil qilsa va modulining qiymati o'nga teng bo'lsa b nuqtaga nisbatan kosinus alfa teng 0.8 sakkiz savol qani savol b nuqtani koordinatasini toping ha bo'ldi bo'ldi xullas mana bunaqa ishlar <laughs> bo'lyapti bu yerda bu yaxshi narsa emas bu

ni qiymati o'nga teng mana o'nga teng bo'lsa ya, yo u yoqqa o'ng katak siljidi yo orqaga o'ng katak siljidi bo'ladi bu yoqqa desang ham bu yoqqa desangiz ham farqi yo'q uni x ham y ham manfiy deb qo'yibdi a x ham y ham manfiy deb qo'yibdi demak biza orqaga siljitamiz tamom boshqa choramiz yo'q bizani endi chizmani boshqadan chizaman chunki x ni ham y ni ham manfiy deb qo'yibdi abba biz bulardan shayton chiqamiz desak u zlardan oldinlab ketgan ekan bular mana koordinata bu buyog'i x koordinata mana ikki ikki degan nuqta ikki ikki endi o'ngga siljigan bo'lsa x o'q bo'yicha ko'chishi x o'q bo'yicha ko'chishi mana mana bu yoqqa keldik endi yani 10 katak siljigan bo'lsa minus ga keladimi minus ga keladi shunaqa bo'ladimi yeah. yo' yo'q ko'chishi 10 metr deb qo'yibdi ekan Men kechiraman sizlarni mana tamom endi mana shu yerdan ya'ni x o'qiga tepaga qarab ketyaptimi tepaga qarab ketmaydi pastga qarab ketadi chunki ig ham manfiy deb qo'yibdida bizlarga mana bunday ketdi va qayergadir keldi endi bizaga aytgan mana shuni uzunligi o'n deb qo'yibdi o'n bo'ldi man masalani endi tushunyapman ana va x o'qqa nisbatan alfa burchakda ko'chdi deyapti mana tushunarlimi x o'qqa nisbatan alfa burchakka ostida ko'chdi endi mana u o'n bo'lsa mana bu sinusni kosinusni qiymati bor kosinus alfa 0.8 ga teng deb berib qo'ydi. buni mana bunga nisbati nima bo'ladi kosinus bo'ladimi demak mana shu x deb belgilayman mana buni x x ni 10 ga nisbati kosinus alfa x teng 10 ko'paygan kosinus alfa ya'ni 0.8 butun sakkizgami nol oltimi kosinus alfa 0.8 deb qo'yibdi-da. x 10 ga nisbati ha bo'ldi bo'ldi muammo yo'q nol teng 8 demak x o'qimizni uzunligi 8 ekan demak nechchi mana bu kordinata minus oltimi minus oltidan ikkigacha sakkiz bo'ladimi uzunligi bo'ldi men x o'qni koordinatasini topdim mana x o'qni koordinatasi endi y nikini topaman mana buni bunga nisbat mana o'zi mana bu sakkiz chiqdi to'g'rimi bu o'n chiqdi o'n edi bu olti bo'ladimi mana bu vertikal chizig'imiz ikkidan nechchiga tushsa olti bo'ladi koordinatasi gkni igrikni koordinatasi mana ikkidan nechiga tushsa endi olti bo'ladi ikkidan minus to'rtga tushsa mana olti bo'ladimi mana shu kesmani uzunligi tamom demak y o'qimiz minus to'rt ekan koordinatasi bo rosa chalkashlarda man to'g'risi oldindan ishlab tayyorgarlik ko'rmaymanda shunga xafa bo'lmaysizlar demak to'g'ri ekan s javob ekan bo'ldi rahmat oltmishunta masalamiz tugadi salomat bo'ling endi like bosadigan joyi ham yo'q deydiku